Bizlar 25-kuni konsertga boramiz. Kim bilet berdi bizga? Rauf Barada. Raufmi boya bola? Rauf Barada. Rauf Barat, ha? Ha, bo'ldi. Qanaqa qo'shiq aytardi? U ham artistmi deymi? Ha, Gap yo'q, ey. qo'shiq aytadi. Qo'shiq, ey, zo'r. Qanaqa qo'shiqligini bilasizmi? Bilmayman lekin yodlab olaman. 1.6da yuradi, taqillatib yuradi. Siz aytib beringchi endi, 1.6da yuradi. 1.6da yuradi, yog'i chaqmoq. Rauf Barada jamoasi. Abbos aka sizni qo'shig'ingizni yodlayapti. Endi nima dedi? Vachachchan o'rniga 1.6da yuradi, taqillatib yuradi, ha? Ha, anani. Dimaga ham solib ayting, Dimaga. Inson. Bu kostyum bruk bilan hammasi tegingami o'zi anaqa olindimi tuflilar. Mana. Boya kredit. Kreditga oldik, kreditga. Anaqa zo'r chiqdi odamlar, O'zbekistonda butun odamlar ko'ribdi bizni. Kostyumlarimi? Ha, kiyganimizni. Kostyumlar gapti. Ala qishloq odamlar bitim bilan olib borib kelolmaydi. Olib borib qilsa ketdi ana qarab. Ya hammani ishiga omad, hammaga rahmat aka. Shu paytgacha ham aka shu qishloq odamlar sizga shuncha yordam qilgan. Nolimang aka. Ertaga men ketsam, Elbek ham unaqa edi, Elbek ham unaqa edi. Birovlar odam borsa, "Va, na, na," deydi-ku. Kim? Birovlar odam shekilli aytaman, "Va, na, na," deyman. Yomon shumsiz, yomon pishiqsiz. Ha, gap yo'q. Charchamang aka. Mayli, bo'pti, mana darvoza olib kelib beraylik, shu otam ham. Buni bu yerga qo'yaveramiz, keyin otamga beraveramiz. O'zim ham yursam mana bu qo'yaveramiz. Bo'ldi aka, qo'yamiz aka. Saydullajon shakar desangiz darvozasi beradi. Kim? Saydullajon Saydullajon shakarsan. Shakar. Darvozachi. Darvoza.